Kiyev viloyatida Lipivka qishlog'i urush endi boshlangan vaqtlarda qo'ldan boy berilib, bir muddat ruslar nazoratida bo'lgan. Ushbu belgi bu yerdan 300 metr narida minalangan hudud borligini bildiradi. Halo Trust Ukrainaning 3 hududida ishlamoqda. Harbiy harakatlar davom etayotgani sabab aniq qaytish qiyin guya, lekin Ukraina eng ko'p minalangan mamlakat bo'lishi mumkin. Ularni tozalash uchun 10 yildan ko'proq vaqt ketishi mumkin, deydi tashkilot vakili. Ukraina atrof muhit vaziri Ruslan Strelets muammoning ko'lamini tushuntiradi. 25% территории нашего Mamlakatimiz hududining 25% minalangan. O'rganish va tozalash talab etiladi, deydi u. Minalar odamlar uchun o'lim xavfidan tashqari, atrof muhitga ham katta zarar yetkazadi. Portlash o'rmon yong'inlariga olib kelishi mumkin. На жаль, мы за эти 2 роки маємо випадки, коли ті самі лісівники Шундай воқеа бўлганки, ўрмончилар ёнғин ҳақида хабар топиб, йўлга чиққан. Воқеа жойга кетаётганда минага дуч келиб, ҳалок бўлган. Миналар туфайли баъзи ҳудудларга бориб ҳам бўлмайди, дейди вазир. Коли дійсно бригада зустрічає міну, миналар туфайли ҳайвонлар ҳам ҳалок бўлмоқда. Har bir portlash, hatto nazorat ostidagi portlash ham metallarning tuproqqa kirib ketishini bildiradi. Minalardan tozalash operatsiyasidan so'ng ifloslanish darajasini qayd etish muhim. Atrof muhitga ta'siri hozircha o'rganilmayapti. Buni o'rganishni taklif qilamiz. Hududlar foydalanishga qaytarilganda zaharlanganlik darajasi hisobga olinishi uchun, deydi ekologik tashabbuslar ekoaksiyasi markazi vakili. Shuning uchun ham Hello Trust ekologlar bilan hamkorlikda ishlamoqda. Ukrainadagi milliy universitetlar va boshqa tashkilotlar bilan muloqot boshlandi. Urushda qo'llangan artilleriya yoki boshqa og'ir qurollar tufayli metallar bilan zaharlangan yoki portlashlar sodir bo'lgan hududlarning tuprog'ini tahlil qilish uchun, deydi Rollins. Atrof muhit vaziri Strelesning aytishicha, Ukraina ekotizimi butun Yevropa biologik xilma-xilligining 30%ini tashkil qiladi. Hududlarni minalardan tozalash atrof muhit muhofazasi sari birinchi qadamdir. Lesya Bakalets, Oydin Sadolayeva, Amerika ovozi uchun.